vaqtga ulguramadik, mayli. Demek barabar qiymatini bosamiz. Demek bu yerda funksiyadan summani topib şu qatorni belgilaymiz. Mana qatorni belgilasak bizga umumiy suv sarfini keltirib chiqaza beradi. Mana 462 qiymati umumiy suv sarfi kelib chiqdi. Demek bog'i metodichkadagi ayrim chetlashlarni inobatga olmaysizlar. Buni sizlarga aytib o'tdim. Bunu albatta rasmiylashtirishda bu tartib raqamlarini o'rniga qiymatlarni yozishlik kerak bo'ladi. O'rta buni masalaga faqatgina Excelda qanaqa bajarish kerakligini sizlarga tushuntirib o'tdim. Bilmayman-ki sizlar uchun bu foydadan xoli bo'lmadi. O'zingizlarni shunaqa qilib, demak, tekshirib olishingiz mumkin bo'ladi. Buni demak, umumiy rasmiylashtirish qoidalari bor, uni yaxshi bilasizlar. Oldingi darsda tushuntirib berganman, shu qoidalari bo'yicha rasmiylashtirib qo'yasizlar. Mana bu yerda men koeffitsiyentlarni ham alohida-alohida ko'rsatib qo'ydim. Mana. Demak, shu bilan amal mashg'ulotimiz tugadi va uni grafik usulda bo'yicha ketma-ketlik bajarsanglar bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat.